Krishtianu Ronaldoni birinchi jamoa yutgan kubogi qaysi ekanligini bilasizmi? U qachon va qaysi jamoada yutgan? Ko'pchiliklar Manchester United deb o'ylaydi. Aslida esa haqiqat boshqa joyda. Aytaman, undan oldin sahifa muqadimiga podpiskani bosib qo'ying, chunki futbol olamidagi Ronaldo haqidagi eng qiziqarli faktlar, kontentlar mana kamda bo'ladi. Follow tugmasini bosingizmi, unda boshladik. Krishtianu Ronaldoni birinchi jamoa yutgan kubogi 2002-yil Sporting bilan Portugaliya Superkubogini yutgan ekan. Mana bu yerda suratda Krishtianu Ronaldoni ko'rganlar bormi? To'g'ri, eski rasm. Bu yerda Ronaldo tushgan. Undan keyin esa Manchester United, Real Madrid ketdi, bu yoqda Juventus, mana kechagina esa Al Nassr bilan ya'ni Saudiya ligasining kubogini yutdi, ya'ni mana shunaqa gaplar. Ronaldoga bitta ta'rif bergan bo'lardim, ya'ni u haqiqatan disiplina va haqiqatan mentalitet egasi. Nima deb o'ylaysizlar? Ronaldoni muzeyiga yana qaysi kubok yetishmayapti? Kommentariyada gifini nima, nomini yozib yuboringlar.